Чөптүн пресстин баасы 250 сомдон экен, туугандар. Айтылышы. Чөп пресс канчада атасыздар, аке? Чөп пресс 200 сом болуп атат, 200. 200 сомбу? Бул эскиби же жаңыбы? Эскиси ham, жаңысы ham баары бир болуп атат. Алган адам жок. Тоомоюндуктарга, дыйкандарга айтып кой. Мына 200 сом болуп атыптыр, туугандар. Жакшы. Самандын баасы канча экен? Самандын баасы канча болуп атат, аке? 320 сом. 320 сом экен. Пресс 200 сомдон экен, аке. Жакшы, бул саман аралаш экен, а? А, беде аралаш экен, туугандар. Жаңы беде экен. Жакшы. Бул ошондо арпа саманбы же кандай болуп калат, аке? Чөп, арпаканбы? Канча экен бунун баасы, аке? 230 сом. 230 сом, аке. Негизи бүгүн өтө көп чыгыптыр чөп пресс бааларыны билип бердим, туугандар. Ассалому алейкум, достор, каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар. Бүгүн жаңы ноокаттабыз. Бүгүн 1-июнь болуп калды. 2022 жыл. Мен бодо малдардын, жаш өспүрүм уйлардын баасын билип берүүнү баштайын. Сиздерге чыгарылыш жаккан болсо лайктан басып, видеонун астына подписаться кнопкасын басып колдоп туруңуздар мынакей. Охо, мынакей сүтү дагы бир. Ассалому алейкум, аке. Я уйду канча деп атасыз? Уйду 100 деп атам, жакыны 90. Жакын 90. Торпогу ыргы жок. Эркек. Торпогу эркек экен мына. Жакшы. Мужик торпогу. Сүттү канча берет эми, аке? 10 литр таза, торпогудан кыскан. Баа болду аке? Жок, азыр болду эле. Мынакей. Уйду караңыздар, вообще бомба экен, туугандар. Шикарный экен да. Жакшы, мынакей. Жаш өспүрүм уйлар тартайын, туугандар. Мынакей. Мына уйду тарта баштайын. Я канчанчы торпок, аке? 4-чү баласы. 4-чү баласы. Ургачыбы? Ha, ургач. Канча деп атасыз эми? 120 миң сом деп атты мынакей. Жакшы. Баа болду, аке? 105 кылып атат экен мынакей. Жакшы, аке, базарыңыз берсин, акам. Жакшы. Мына уй. Канча сурап атасыз, аке, шуга? Канча деп? 70 деп атасыз. 70 деп атабы? Торпок ургач эркек экен, а? Жок, ургач экен. Ургач. Аппак цвет экен. Аппак экен, туугандар, мынакей. Сиздер ушундай экен. Өзүңө алып бересиңби? Мынакей. Базар сурадыбы эми, аке? Эми мынакей. Жакшы. Канча деп атасыз, аке? 100 деп атасызбы? Торпок эркек экен, мынакей. Канча сүт берет эми, аке? 7-8 берет экен, мынакей. Мына уйду көрүңүздөр эми. Аке, бул канчанчы туума, аке? Билбейм, азыр алдым мен. Алдыңызбы? Канча болду эми азыр? 80 болду. 80 миң, э? Торпок эркек экен. 80 миң сом. Сүтү дагы бир 5-6 берет окшойт. Мына жактан дагы. Чаям айтты. Nimada chay? Mashina. Assalomu alaykum aka. Qancha dadasi aka? 60 ming. 60 ming so'm. To'rpoq erkak. Urg'och. Ikkinchi to'rpoq ekan. 60 ming so'm deyaptim aka. Tomosha qilaman. Yaxshi. Hozir qo'y. Bu kimdan ekan aka? Esi yo'q ekanda. Qancha suti bor ham ekan? 7-8. 7-8 bormi? Qanchada odasi? 71 ming so'm. To'rpa urg'och ekan. Yaxshi. Siz qanchada odasiz? 70. 75 ming so'm bor. 70 yil ekan. To'rpa urg'och ekan. Qanchasi to'rpoq ekan? Bilmayman. Ha, oldingizlarmi? Suti shunday ekan, bunaqa. Mana bu yaxshi ekan. 70 ming so'm deyapti. Ya bog'luda deb nima. Qancha so'rayapsiz aka? 45 ming so'm bularga. To'rpa urg'och ekan. Yosh o'spirim uy ekan. Ya bu qanchada o'tadi aka bu? 90 da o'tadi. 90 da o'tasizmi? To'rpoq erkak. Urg'och. Qancha sut beradi ham aka shu? 5-6 litr bersa kerak. Qanchasi to'rpog'ini bilmadingiz? 3-chi to'rpog'i. Yaxshi aka. Qodirib qo'ying. Sizning uy ekanda. Ha, bunaqa. Yaxshi. Yosh o'spirimda. Qanchada otasiz aka? 70 kemi bor, ha? Urg'och ekan to'rpog'i, erkak. Erkak to'rpog'i bilan 70 ming so'm kemi bor ekan. Bunaqa. O'xshab shikarli bu mol ekanda. Mana uyni qanchada otib beradi? 15 ming, uyingiz 55 ming. Ya 70 ming so'm oshdingiz deb qo'y Sulton aka. To'rpoq urg'och ekan. Sulton aka, bittasi suylaymi? Hem bittasi suylaymi aka? Bersam oldim aka bundan. 500 so'm pul beraman. Hem chayishib ket aka bo'ldi bundan. Uyni jetalab keldim, yo'l girasi ham yo'q. 500 so'm. Qancha berib qo'ydi? 70.500. 70.500 so'mga bor. 70 kemi bor deyapti jamoa. Men tug'anlar endi buqalarga tortib o'tayin, buqalarni boshlayman. Ya bularni qanchadan olasiz? 70 ming. 70 ming so'mdan. Yoshi qanday ekan bular? 1 yoshdan. 70 ming so'mdan deyapti. Ben chiqaraman bundan. Ha, bunaqa. Qancha ekan bularga? To'qsir. Qanchada odasiz aka? 110 ming so'm, ha? Yoshi 2 yosh. Ha, bovul tortib o'xshaydi, ha? Ha, bo'ldi aka. Ha, yaxshi aka. Bovulida dem hozir. Qaysi bovulida akalar? Uchovi? Ha, qancha so'roq bo'ldi? 233 so'rayapti. 233 ming so'm. Uchovini so'rayapti tug'anlar. Bu Do'stov degan kanal aka. Жакшы мынакей. Бул 2 жаштанбы же 2,5 жашпы? 2 жаш, а? Базар кызуу ана. Кайсы сатылды? Мына жерде сатылды окшойт, а? Ошол. Кайсы? Өзү канчага кетти экен? 97,5. 97,5. А өзү кетипти мынакей, а, туугандар? Сатылыпты. А кайсы наркыбы же мынабы? Сатака он наркысы, а? Наркы экен туугандар, 97 500 сомго кетип тур мынакей. Жакшы мынакей. Кандайсыз? Жакшысызбы? Канча болду экен ушул? Канча болду экен ушул? Канчадан деп атат экен ушулар? Канча деп атасыз экен буларды? 60'tan кеми бар экен булар. Канча? Элүү бештен кой бересизби деп атат жанагы бирөөсүнүн туугандар. Ке сиз канча дедиңиз экен? 70 000 сом. Базар канча берди эке? 71? А 61 000 сомго. Баа болуптур туугандар. Канча экен бул сары буканын баасы? 70. А 60 экен туугандар. Базарда жакшы болбойт экен. Кызуучуда. Жакшы мынакей. Семиз бука экен да. Эми сеники эмес, эми сеники. Кайсы баа болуп атат экен? 200 сом бер. Болду. Кайсы болду? Болду. Болду. Ама кыйыл болмаса. Кетти мынакей. Сатылды. Канча болду экен бул? 44 700 сомго сатылды мынакей. Азыр сатылды. Жакшы. Караны канча сурап экен? Аркыл сурап атат. Канчага болсо берип бересиз экен? Реалдуу бааны айтыңчы. Оны айта албайм. Дедиңиз манча бар да акыры. Жарылган бола эмесмин да. Жакшы. Бол тартпайм экен. Кайсын сурап атат экен? Экөөнү. Экөөнүбү? Жууга. Жууга. Канча берип койду? 76 берип койду, 80 уягы deyapmiz. 76 000 сомго бербей атыптыр шуну. Эки буканы. Канчадан деп атасыз таксар? 50дөн. Өспүрүм торпоктор экен, жаш. Тазасы экен. Ikkita buqa qilyapti. Jo'lon aka, kim Jo'lon? Jo'lon aka kim? Торпоктор канчадан ака? Канчадан атасыз ака шуну? 35 000 сом. Мынакей ургачыларды тартып өтөйүн туугандар. Канча сурап атам ака шуну? 31. 31'ге баа болуптур мынакей. Эркек торпоктор. Ургаачы торпокторго келдик, туугандар. Канчадан булар, аке? Булар 30дан кеми бар. 25. 30дан кеми бар. Бул 25 миң деп атат. Жакшы. Торпок канчада атасыз экен? 20 миң. 20 миң кеми бар. Жалаң ургач торпоктор экен бул жерде, туугандар. Чагылышып жакшы көрүнбөйт экен. Ооба, кетип калабыз. Сатылдыбы, аке? 25ке сатылды. 25 миң сомго сатылып тур, туугандар. Эңчи баба экен. Кайсыга берди азыр, аке? Канча берип койдуңуз? 26 миң сомго. Канча бердиңиз, аке, шуга? 30 миң сом. 30 миң сом. Өзү канча деди? 35 миң сом. Жакшы экен. Базар кызуу. Алдыңызбы, аке? Канчада атасыз? 22? 22 берип атабы? Мына 22 миң сомго баа болуп атыптыр. Жакшы. Сен атың ким? Шавкат. Шавкат, канчада атасың муну? 42 миң. 42 миң сом болду. Сен мызгын ажын экен. Койлор тартайын туугандар. Койлорго келди кезек. Четектерди салып койго жакшы кой аласың. Бек келдиби? Канча берип койдуңуз, аке? 9500 сомго. Сурап атып аке. 9500 сомго. Мына. Кочкорлор канчадан, аке, кочкорлор? 20га берип эдим. 20га берип эдим деди мына кочкорлор. Эрте менен. Жууган 6да атабы? 8 миң сомдон болуп калат экен. Козулар экен, жаш. Ургачы. Мынакей. Реалдуу баалар көрүңүздөр, туугандар, мынакей. Бул эчкилер канчадан, аке? 15 миңден. 15 миң сомдонбу? Парад эчкилерби? Сүт багытында. 15 миң сомдон деп атыптыр. Жакшы. Канча сүт берип атайм, аке, бул? Жакшы эле берет экен, мынакей. Телефонду айтып коюң, аке. Жокпу да? Болду, болду. Козулар канчадан, аке, козулар? 11 миңден. 11 миң сомдон деп атыптыр, аке. Сурадыбы базар, аке? 8ден сурап. 8ден сурап атыптыр. Менге мисалы сиз. Оптумуга баа болду, аке. Кайсы баа болду азыр? Мына бирөө. Кайсы мынабы? Саан эчкиби? Канча сурады дедим? 5. 5 миң? 5 миңге сурап атыптыр. Жакшы. Мынакей. Кочкорлор экен жалаңы. Кочкорлор канчадан ака? 25 миң экен го. 25тен кеми бар. Кайсыга берип койдуңуз ака азыр? Эне балдар көрдү. Эне бала. Мыналар окшойт, эне бала. Канча бердиңиз акасына? 50 миң. 50 миң? Канча өгө? Бешөөнү. Бешөөнү. Мына. Козулар канчадан ака? Козулар 10 миң кам болду. 10 миңге. Кочкорлор экен, а булар? Жакшы. Кочкорлор экен жалаң. Өспүрүм. Сиз канчадан токтулар экен, а булар? 12ден. 12ден. Жалаң, шекеден 12ден экен. Мага. 12 миң сомдон да бар. Канча болду ака ошол? 12 болду. 12. 12ге сатылып тур мынага. Эркек козу. Эркек экен, а? Эркек козу. Эркек. Чоң койлорду канча деп атасыз ака? Кысыр экен, а булар, а? Канча бул ака? Баасы канча экен? Баасын айтып коюң. 16. 16данбы? 16дан деп атыптыр. Мына Кайсы түбү бул? Бул досту ака. Дос. Кочкорлор тарта баштайбыз. Кел досум. Ажы дегенибизде кел болду да. Канча бердиң? Кайсыга берди ака? Ушугабы? Канча берип койду ака? 11 берди. Ha? 11 берди экен. 12. Турусу да ака. Болду, болду. Канчага болду эми ошондо? 12. 12. Семиз кочкорлор экен. Канчадан деп атасыз ака буларды? 12500 сомдон. Сатылды. Сатылдыбы? Азыр пулубуз жок. Сатылып тур мынага. Кочкорлор. Кочкорлор канчадан баа болду ака? Таксыр. Кочкорлор. 16дан. Алатасызбы? Алып ака. Ака, мынага. Чоң койлор экен мынага. Канчадан деп атасыз ака? 15тен. 15тен. Чоң койлор экен мынага. Мына ушинтип жүнүнү кыркып коет экен, караңыз, а. Охо, мына койлор тизилет го, тизилет. Каяка кеттиңиз ака? Бунун породасы кандай ака? Романовский. Романовский койлор. Канчадан атасыз? 16дан. 16дан. Бул боозбу, кысырбы ошондо? Боз, боз. Бооз экен, туугандар. 22 туа төрөйүн. Баа болдубу экен? Баа болдубу? Болду, 14төн кылды бардыгын. 14төн берип атыптыр эми. Телефонду айтып коюң эми ака, шунча болуп калды. 0773 69 69 19. 19 номерге чалып көрөсүздөр. Романский койлор экен. Бу намазга ният кылган. Niyati yaxshi. Жакшы мынакей. Коюн ака. Кочкорлор экен, чоң-чоң. Кайсыга канча бердиңиз ака? 73,5 миң төртөөгө. Төртөөгө 73,5 миң мынакей. Жакшы баа болду. Жакшы баа берди мынакей. Oho, мына гисарбы эмне бала булар? Гисарбы ака булар? Арашан, машалла. Көз тийбесин. Мынаны канча деп атасыз экен? Мынаны 45 миң сом экен. Бою 1 метр чыгат окшойт, а? Мына кулактарын караңыздар, Кулактары, башты караң, башты. Аза урукка коя турган экен, а булар да? Арашан. Каердики экен булар? Бишкектен алып келдиңиз. Телефонун айтып коюңузбу? Жооп калып. 553 менен ача. 49 89 69. Мына туугандар, чалып көрөсүздөр кызыккандар. Канчадан канчагача бар эми бул жерде? 30 миңден 45 миңгече. 30 миңден 45 миң сомгача бар экен мынакей. Арашан койлор. Мына башты караңыздар, башты. Кыскасы ушундай экен туугандар. Охо. Канча бердиңиз ака шуга? 35 миң. 35 миң сом, машалла. Жакшы. Дагы бар деп атабы кичине? Канча дедиңиз ака өзүңүз? 40 дейди. 40 миң сом. Бирок ама багып коюп турам. Жакшы экен. Машалла, көз тийбесин. Мынакей туугандар, видео жаккан болсо лайктан басып, комментарийга ой пикириңиздерди калтырыңыздар. Охо. Буну канча деп атасыз экен? 40 миң сом деп атыптыр мынакей туугандар. Породасы кандай болуп калды? Билбейсиз. Базар канча сурады? Сурай элек. Сиз эшитмапсиз. Мына жакта адамдар үйүлүп. Малар канчадан экен, а? 60-ка берме. 60-ка? 60-ка берип атыптыр эми көбүн. Кышкы кочкорлор экен, а? Мына билбейм. Азыр бердик болсо. Таксыр ушуну канча деп атасыз? 35-тен кеми бар. Это урукка коя турган кочкор экен. Жакшы. Жалаң кочкор экен, а бул жерде? Ургачылары ham бар. Өзүбүздүн местный эле койлор окшойт, а? Баткендики, лейлек. Баткендики экен туугандар. Канчадан баасы эми аке? 15-тен тандамайга кеми бар. 15-тен тандамайга. Жакшы. Мынакей. Баа болду эми аке? Биттаси сатылды 14200 ошо чекеде экен. Ана ола, ана кара сатылып тур. Жакшы. Телефонун айтып коёсузбу? 71 менен. 71 менен. 80 85 38 54. Ушул номерге чалып көрөсүздөр туугандар. Кой издеп, кочкор алам дегендерге мынакей. Жакыныраактан дагы бир көрсөтүп коеюн. Мынакей сиздер менен Достук каналы болду. Чыгарылыш жаккан болсо лайктан басып, комментарий жазып, ой пикириңиздерди калтырып кетиңиздер.